E'tiboringiz markazida shaharlik mehmonlarga qarshi o'zimizning yigitlar. Bugun qishlog'imizda ko'rinishda futbol bo'layotgandek, lekin maydonda haqiqiy jang ketyapti. Oh, qanday gol! Bunaqasi hali bo'lmagan. Bir-birlaringizni jishmay damdan o'ngni. Nima o'ynamaysizlar? Nimadan qo'rqasizlar, ha? Sala qishloqning jaydari yigitlari bo'lsalar, ular shaharni nimjogini olibdi yigitlar. Qaralaring. Amay. Muhimi, vaqmaqmalar. Vaqmaqma. Vaqmaqmalaring. Vaqmaqma. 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 O'zing keldingmi? Hamma. Bularni o'ldirishmoqchi. O'ynamay to'xta, futbolchi. O'ynamay qatga ketsa. Bim. Koptuqim. Qachonaqa? Ne chaqirmadlaring? Nima chaqirishimiz kerak sanlarni? O'zlaring bilasanlar. Mayli, to'xtalaring. Nima chaqirishimiz kerak sanlarni? O mama, tushirib qo'yibsanlar qo'mi? Mana keldim itvoy. Qalay bo'lar ikkinchi taym? Yo'q! O'zingizga ham yutardi, paynerlardan ham yutardi. O'chir ovozingni. Repingga tupurib qo'ydim, hammasiga kulib qo'ydim. Bitta mahallaning bolalari bo'lsalaring, kalablar chaqsalar nima qildi? 5-5. Uchrashuvning ikkinchi bo'limi boshlanmoqda. Tarkiblarda o'zgarishlar ro'y berdi. Jamoamizdan ajoyib comeback kutib qolamiz. Ko'proq na prinsip ketishga o'xshayapti. Yana bilmadim. Mana sizga zarbalar seriyasi. Go'zal. Qanaqa go'zal tur o'rningdan? Sizni ko'rgani keldim. Xos ko'rolmay qolasan. Ber, ber, o'shib ber, ber. Nima? Ey, nima demoqchisan? Ay, boshim, boshim aylanib ketdi. Bog'anga, menga. Taqal, endi nima deyapsanlar, ye? O, mama, kamandangi nima qilgan? Ey! Aqaymagin! Uchrashuv bosh hakami o'yin tizginini qo'ldan chiqardi. Negadir unga hech kim quloq solmayapti. Ni chaqirlang agar meni. Nima qarab turibsan, hujumga o'tsang-mi? O't, o't. Qo'ymang, qo'ymang. Kuchli, lekin noaniq zarba. Najm o'yi ketdi. Ey, o'ynalaring dedim, bu darajada ochirvorlaring deb adam. Uyimiz, mana uyim. Ey, qachonaqa? Toshkentga bormaysizlar. Ey, qochdan. Nega chaqirlang, bo'lmasa meni ye. Hamma o'zing bilgan. Ey, shoshma. Mana, shu vollarni shaharga olib ketish kerak. Nima deysizlar?